Yaxshi lekin ishlayapsiz. Hozir kichkina ukam Abduboriga va'da qilganimdek kompyuter yig'dirdim, lekin hali o'zi bilmaydi. 10 mingta подписчики bo'lsa, sanga bitta narsa sovg'a qilaman. Oppoq kompyuter. Hozir ko'ramiz emotsiyasini qanaqaligini. Mana kamerada, скрытый kamerada videoga olamiz. Ketdik. Mana. Ha? Rahmat, aka. Ana sanga mana. Rahmat. Shuni shu zo'r aytgani. Endi 10 mingta подписчик bo'lmadi. Kresloni originali. Yaxshimi? Yaxshi lekin ishlayapsiz. Shu AutoCAD niyat degansan, 3D Max niyat degansan, yaxshilab o'rgangin. Adam gap so'rabdi. Xullas, eng zo'rini yig'dirdim senga. Arziysan bunga. Mana. O'zingga o'xshaydi. Oq kompyuter xohlading, mana oq kompyuter graduslari bilan. Endi nima qilasan bu kompyuterdan, Abdubori? Hozir chizaman. Bo'ldi, mana nima istasang. Hayotda eng shirin joyi mana shu bo'lsa kerak. Jigarlaringiz xursand bo'lsa, siz 2-3 barobar xursand bo'lar ekansizda. Alhamdulillah. Mashalloh, ko'z tegmasin. Videoni jigarlarga jo'natib qo'yamiz. Like bosishdan chiqmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.